Assalomu alaykum barchaga. Aliyev bo'yicha, Aliyev holati bo'yicha juda ko'p muhokamalarga sabab bo'layotgan video bo'yicha izoh bermoqchiman. Juda ko'pchilik tanqid qilyapti, murabbiy noto'g'ri qildi deb, lekin bitta narsani bilishlaring kerakki, biz nima bo'lsa ham shu vatan sha'ni uchun, o'zbek xalqini or-nomusi, g'ururi uchun maydonga chiqamiz. Va jang hech qachon, masalan, bunaqa kuchli o'yinlar, kuchli raqiblarga qarshi o'yinlar yaxshi gaplar bilan bo'lmaydi. Futbolchilarni doimiy ravishda tartibga chaqirish kerak. Bu holat bo'yicha biz Aliyevga juda ko'p ogohlantirish berganmiz. O'zi umuman jamoada shu Nurbek Sarsenbayevning holatini misol keltirib juda ko'p futbolchilarga bu to'g'risida tushunchalar berganmiz. O'sha holatda menga alam qilgani, biz bir marta emas, 100 marta emas, 1000 martalab ogohlantirgan narsamizni yana maydonda jamoani qiyin holatga solib qo'yayotgani, bu narsa oldin bizni boshimizdan o'tgan, yana shu narsani qaytarayotgani uchun bitta xatoni, masalan, to'g'ri, u birinchi marta qilyapti, lekin boshidan, jamoani boshidan o'tgan xatoni yana takrorlayotgani uchun men unga to'g'ri tanbeh berdim deb o'ylayman va murabbiy sifatida bunga haqqim bor. Men aytdi, hech qanaqa urdi deyishyapti, men uni urganim yo'q. Bu normal jarayon, chunki men bularni bu yerda ham otasi, ham onasiman. Bu narsa bo'yicha ularga to'g'ri yo'l ko'rsatish bo'yicha meni haqqim bor bunga va hech qanaqa futbolchini nafsoniyatiga tegadigan gap ham aytganim yo'q, uni karyerasiga ta'sir qiladigan ish ham qilganim yo'q. O'yindan keyin kirib umuman jamoaning ruhiyatini ko'tardik, hammaga minnatdorchilik bildirdim. Shu bilan birga Asilbek Aliyevga ham o'z minnatdorchiligimni bildirdim. Hech qanaqa muammo yo'q. Bu unaqa vahima qiladigan jarayon emas. Bu jahon futbolida murabbiy va futbolchilar o'rtasida bo'ladigan holatlardan biri. Bu o'yin bunda bo'lib turadi. Shuning uchun hamma to'g'ri tushunadi degan umiddaman. Rahmat hammaga kattakon.